Bizler yangi test tibbi yordam bölümünde faaliyet ko'rsatamiz. Haydovchi vazifasida ishlaymiz. Bizler mana hozir GOVT markazida ishlayapmiz. Yangi shahar test tibbi yordamda. Mashinamiz 15 yillik mashin. Kasal bilan uchalarda qolib ketyapmiz. Shunga mashinamizni almashtirib berishingizni iltimos qilyapmiz. Hech iloji bo'lmayapti. Mashinamiz yaroqsiz. Kirgan yangi texnika yangi topilar. Avtoxo'jalikka murojaat qilyapmiz. Hech hal bo'lmayapti. Mana 4 yildan hal qila olmayapti. 4 yildan beri shu mashinani haydayapmiz mana. 4 yilda 3 marta motor qildik. Oqan aylığımız motorga ketyapti, zapchaslarga ketyapti. Shuning uchun iltimos, murojaatimiz shundan iboratki, bizlar mana haqiqatni yuzaga chiqarib, bizlar shu ishlagan aligimizdan hatto uyimizga ham 1-3-4 so'm oborishimizni xohlaymiz. Oqan aylığımız mashinani remontiga ketyapti. Bundan orttira olmayapmiz. Yangi mashin kelgan edi, u yangi mashinni qo'shimcha ishtaz ochib, qo'shimcha shopirlarni olib qo'yapti. Bizga so'rasak, u yordamga borgan deyapti. Lekin bizlar ham xohlaymiz, mana 35 yillik shopirlar bizga haqimiz yo'qmi? 35 yillik mashin, 15 yillik mashinni haydayapti. Bizlar ham bola chaqamiz bor. Sog'lig'imizni o'ylaymiz bu. Yaroqsiz mashin bilan majburiy ravishda ishlayapmiz. Majburiy ha. Majburiy ravishda qabul qilyapmiz, lekin 100% yaroqsiz. Shuni iltimos. Shunga bir aniqlik kiritib ko'ringizlar mashinni. Bizlar qanaqa mashinda ishlayapmiz. Sizlardan iltimos qilamizki, shu bizlarga bir qilishlaringizni so'raymiz, yordam berishlaringizni so'raymiz. İşte ertaga qiynalamiz, pechkasi ishlamaydi, mashinalar. İkita mashinamiz eski, bittasi 10 yillik mashin, bittasi 15 yillik mashin. Meni yurtimdagi jamoa. Sizlardan iltimos shuni bir xalqqa berishlaringizni so'raymiz. Kelib ko'ringizlar mana sharoitimizni. Keling yangi shahar. Yangiyer shahariga bir kelingizlar. Bizlar mana GOVT markazida Yangiyer shahar birlashmasida ishlayapmiz tez tibbiy yordamda. Hali hozir ishlab bo'lsak, qiynalib ketdik, eski mashinani remont qilib 4 yildan beri olgan aylig'imizni yarmidan ko'pi remontga ketyapti. Zapchasga ketyapti. Shuning uchun iltimos, kelib xalqqa berishlaringizni so'raymiz. Guruhli iltimos qilamiz.